Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optom markazi, inshaalloh, dastlabki jarayonlarimiz. Optom markazining barcha mahsulotlarini O'zbekistonni qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepulga yetkazib beradi. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qiling yoki musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor, Telegramdan yozishingiz mumkin. Bizda stol stullarimiz bor, lola fasoni, kreslo fasoni, kromka, shtabik, narxi bir xil, 850 ming so'mdan boshlanadi. Rotanlarimiz ham har xillari bor, narxi 2 400 000 so'mdan boshlanadi. O'zbekistonning istalgan joyingizga yetkazib beradi. Rotanlarimizda oynalari kalyonni ko'rib turibsizlar va vakuumlargacha bor. Ko'pchilikda vakuum ham bo'lmaydi. Vakuum oyna siljib ketmasligi uchun oynani ushlab qoladi, qolipda inshaalloh. Pastda ko'rsatilgan nomerga buyurtma berishingiz mumkin. Xohlagan joyingizga stulni o'zini ham, stolni o'zini ham bitta komplekt ham yetkazib beraveramiz. Rotanlarimiz rezinalari o'ta qalin, eng glavnisi ertaga yozda issiqda hidi chiqib ketmaydi, ya'ni yozda erib rezina ajrab ketib hidsiz bizniki. Va bizani stullarimiz tagida kreslar bor, ko'rib turibsizlar. Bu kres o'tirganingizda rezina erta osilib ketmasligi uchun va temirlarga kraska sepganimiz ko'rib turibsizlar, ertaga zangi chiqib ketmasligi uchun, chunki bari kapcherlab yuviladi. Shuning uchun eng sifatli va eng ishonchli mahsulot Optom markaz mahsulotlariga bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib buyurtma berishingiz mumkin. Xudo xohlasa manzilingizgacha tekin yetkazib beramiz va garantiyasigacha beriladi. Biznikini mana ko'rib turibsiz, tagida tuyoqlargacha bor stullarimizda. Bizda xudo xohlasa konteyner temirlardan har xil mahsulotlarimizdan bir o'choqlar narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Bular ham xohlagan razmeringizda, xohlagan fasoningizda yetkazib berilaveradi. Lotka qayiqlar narxi 1 500 000 so'mdan boshlanadi. Bularni ham xohlagan razmeringizda va xohlagan chuqurligingizda inshaalloh bor. Aravalarda ham bitta balonli, ikkita balonli, katta balon, kichkina balon hammasidan bor. Narxlari 400 ming so'mdan boshlanadi. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga buyurtma berishingiz mumkin. Oxirlar bor, molga qo'yga, bular narxi 200 ming so'mdan boshlanadi. Terta dish deysizmi, karita deysizmi, hammasidan bor. Inshaalloh pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilsangiz, manzilingizgacha bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz, xudo xohlasa. Bularimiz ham o'sha suv turadi, umuman teshiklar yo'q. Optom markazining viloyat va shaharlardan filiallarimiz juda ko'p. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin yoki pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilaversa, biz manzilimizni oshkora aytamiz, chunki mijozlar rozi qilib kelyapmiz. Bu manzilimiz Jizzax viloyati, Jizzax shahar. O'sha ko'rib turgan katta trassa tarafdan kelganingiz o'ng qo'lda Optom markazi yozib qo'yilgan. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Agar shahar tarafdan kelsangiz, o'sha katta trassaga 500 metr yetmasdan chap qo'lda katta logotip bilan Optom markazi deb xuddi mana shunday istoriya ko'rinib turadi.